Assalomu alaykum, aziz do'stlar, aziz qushlar ishqibozlari. Mana bugun 7-iyun, yakshanba, Samarqand qush bozori. Bugun video обзорchani boshladik. Do'stlar, kanalga obuna bo'linglar. Nima fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyga yozib qo'yinglar. Bozorga odam juda ham ko'p. Mana jo'jalar, kattasi 20 ming ekan. Olib kelasanmi? 20 mingdan. Olib kelasanmi? Bering kattaga. 15 mingdan jo'jalar. 2000 tushasizmi, hay? 13dan berasizmi? Bunisi nechi pul ekan? 13dan berasizmi? 6000dan beraman, 6000. 6 ming maydasi. Piyonlar nechi puldan? 80 ming. Ha? 80 ming. Bular nechi puldan? 80 mingdan Flanda. 80. 80 mingdan. G'ozlar 150 ming, pastdagilar 90 ming maydasi. Kanareykalar nechi puldan ekan? Kanareykalar har xil. Nechi puldan nechi pulgacha? 200 gacha. 200 so'mgacha. 200 ming so'mgacha. Значит, arzon. Fatima bilan qo'ying, o'y alishdim men. Nechi puldan bular? Qaysi? Mana bu оранжевый. Ha, bular 150 dan. Sariqlarchi? Yo hammasi bir xilmi? Sariqlar 150 dan. Оранжевый chi? Qizil. 400. Shunday, shunday. Sariqlar 150 dan, unisi 400 ekan. Nechi puldan kanareykalar? Egasi yo'q ekan. Bular nechi puldan? 800 ming para, ha? Para 800 ming. Bular nechi puldan ekan? Sariqlar? 200 dan. Hammasi qurbon degan. Bu sotilgan bittasi. Ha, 200 mingdan ekan bular. Suv ichmaydimi? Yo'q, suvni joyida sabzi berasiz. Sabzi bermanga suv berasiz. Nechi pul ekan? Nechi pul? 400 ming. Parasi 400 ming. Kanareykachi? Bular 500. Ikkovi 500 ming. Sirasi деревья. Ha. Damgirimi? Ha. Kanareykalar nechi puldan tog'a? 500 dan so'rayapti. 500 dan. Bolalar 200 dan. Bular 200 dan ekan, kattalari 500 dan. O'sha kalisosi bilan. Samarqand qush bozori. Do'stlar, kanalga obuna bo'linglar. Nima fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qo'yinglar. Instagramga ham kanal ochganman. Unga ham Samarqand qush bozor deb yozsalaringiz mani kanalim chiqadi. Taqlidon. Haydashi. Valnistilar nechi puldan? 100 mingdan. Ular ham 100 mingdan. Bularchi? 150 mingdan bular ekan. Mana bular nechi puldan? Pari 2,5 million ekan. Parasi 2,5 million. Kaçta da durdu? 80 mingdan ekan donasi. Cho'ja champuli? May kalono. Kattalari 25 ming. Maydasi 15 ming bo'lsa kerak. Bular 6 mingdan. Quyonchalar. Ne şöyle ekan bular? 300 mingdan Bo'lmasa 200 ming, 300 mingdan bular. Assalomu alaykum. Manba lekin ikkita doysen ama bari video baktagi. Aha, bemalol. Чанд пули буда? Чанд пули буда sino? Men 100,000. Kalamash. Maydon. 100 mingdan maydalari. Kattasichi buchi? Bular 250. 250 ekan. Bedava. Samarqand qush bozori. Bular necha puldan ekan? 200 dan diyor. Maydasimi? Bu karlik. Karlikmi? Karlik 200 mingdan ekan. Bularchi? Egasi yo'q ha? Egasi yo'q. Necha puldan ekan quyonchalar? 150 dan aka. 150 dan. Ha, onasi panda, otasi nima? O'sha shampa baran. Короче, metis, ha? Ha, metiska. Assalomu alaykum. Havo yaxshimisiz? Ko'rinmaysiz? Kech qolib keldingiz-ku. Ha, quyonlar nechi pul? Quyonlar 100 dan. 100 dan bo'ldimi? Ha. Ha. Bularchi? Bu shu turishi 800 ming. Shu turishi 800 ming. Ha, balasi 250 dan, onasi 300. Ha, quyonlarni o'sha sotib bo'lganlar, kech keldim. Telefon raqam bor edi-ya? Uyga bor-a quyon? Ha, bor. 93lik. 992 992 3007. 3007 ga qo'ng'iroq qilsalaringiz, uyda quyonlari ko'p. Aloqaga chiqinglar, top beradilar qanaqa xohlasalaringiz. Samarqand qush bozor. Quyonchalar nechi puldan? Bunisi $300, mana bular 200 ming so'mdan. Bu qanaqa quyon bu? Bu shunaqa karlik shirkova. Sherkalla? Ha. Ana Bobur Mansurovga aytadi-ku sherkalla deb, o'shabi? Ana shu, ana shu. Sherkalla ekan, $300. Zerikkanlarga bu yaxshi narsada, sochini qarang, uni mana bunday zakotkachalar qilib, u Yevropaga parikmaxirga olib boradi. Ana shunaqa. Oyog'i ham, ko'zi ham ko'rinmaydi. Ha, mana bulardan xatochalardan Bular nechi pul ekan? 250 ming. Ha, Chorny огнённый Bu nechi pul? 250 ming. 250 ming. Bular 200 ming so'mdan. 200 ming so'm. 150 ming so'm. 150 ming so'm mana bular. 200 ming so'm. Bular pastdagilar nechi pul? Pastagilar NZK 300 ming so'm, bulari 200 ming so'mdan. 300 ga 200. Xo'sh. Ha, bu Hikollar 250 ming so'mdan, qoralari 150 ming so'm. Ha. Telefon raqami bormi bularni? 91lik 91lik 554 554 45 48. 45 48. Kimga kerak bo'lsa aloqa chiqinglar. Любой turidan topib Mana bu yerda lekin qimmati bor ekan. $300 sherkalla. Bundan ko'p, har xil turidan. O'zlarini bolasi 90 mingdan. Ko'proq olaman deganlarga nechi pul? 80 ming. 80 ming. Telefon raqami ham bormi? Nechi? 99 99 776 776 25 26. 25 26. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Likdan ekan. Kattalari. Samarqand qush bozor. Kanalga obuna bo'linglar. Nechi puldan ekan ular? Bular 150 dan. Mana bu nima edi? Sesarka. Bular nechi pul? 200 ming. 200 ming sesarka. Narmoda bir farq qolgan. Nechi pul ekan bu? Bilmayman, egasi ketdi 50 mingdan. 50 mingdan. Tipratikan 50 ming ekan. Samarqand qush bozori. Qanchalar? 300 mingdan ekan bular. Bunisi 200 ming. 300 рублей, 200 рублей so'm. Samarqand qush bozori. Quyonlar nechi puldan bo'ldi? Assalomu alaykum. Bular 150 mingdan qiyolar, Franska baran. 150 mingdan ha? Ha. Mana bular dekorativni 200 mingdan. 200 Karliki bular, Franska baran bu ham. Ha. Almos ko'zli bular. Bularichi? Bu ham 200 mingdan. Almos ko'zli dekorativ. Bu ham. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Bular karlikchalar. Nechi puldan ekan karlikchalar? Bular 200 dan, mana bu xadotlar 250 dan mana bular. Ha. Bu xadotlar bular. Mana bular ham 250 200 dan. Karlikchalar bular, baranchalar karlikchalar. Bularchi? Bu flam deb balları 300 mingdan bular. Telefon- Telefon nomeri bormi bularni? Ha, bor. Nechi? Mana bu karliklar, ana iki karlikchalar bor, nimalar bor. Kaliforniyalar, Telefonlar ha. flamberlar bor, baranlar bor. Telefon nomeri nechi edi? 94lik 94lik 642 642 57 66. 57 66. Yo'q. Kimga kerak bo'lsa aloqa chiqinglar. Katta bo'ladi. Bular 200 dan. 200 dan quyonchalar. Bularichi? Bular 250 dan. 250 dan ekan. Karlik, fransuzskiy dekorativniy. Suv dishlar bor tuyalarga. Nima dishlar? 200dan. Telefon raqami bormi bularni? Bor. Nechi? 90lik 90lik 212 212 14 21. 14 21. Baliqchilar nechi puldan ekan? Ha? 10 mingdan boshlanadi. 50 dan boshlanadi, nechi pulgacha? 10 ming so'mdan boshlanadi. Ha, 10 mingdan boshlanadi. Nechi pulgacha? 40 minggacha. Telefon raqami bormi bularni? Yo'qmi? Mana har bozor chiqaradi Samarqand qush bozorida. Mana bu nimalar nechi pul? Shilliklar. Ha? 10 ming. 10 mingdan ekan. Mana shunaqa насадка lari ham bor. Korumlari, kislorod beradigan apparatchalari, motorchalari. Nag'mi salomat qoladi. Samarqand qush bozor. Do'stlar, kimga reklama kerak bo'lsa qushlarni Instagramga ham kanal ochganman. Samarqand qush bozor deb kirsalaringiz bo'ladi. Instagramda kanal ochganman. Samarqand qush bozor. Kimni qushini reklama qilish kerak bo'lsa, besplatno reklama qilamiz. Ina чанд пул боз? Александр 85 доллар. Aleksandr Moda 350 dollar. Ularchi? 800 ming, 400 ming. 800 ming, 400 ming. Amadinkalar nechi pul? Avvaliga yaxshi ushasi bo'ldi. 150 ming amadinka. Bular nechi pul? 2 million 200 parasi. Parasi 2 million 200. Telefon raqami bormi bularni? 93lik 93lik 721 721 98 98 98. 98. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Nechi puldan ekan kaliklar? 120 mingdan. Bular narmi modami? Nar. Nari. Telefon raqami bormi bularni? Nechi? 97lik 97lik 929 929 24 24 42. 42. Kimga kerak bo'lsa, sizlarda Optuna? Optum bularga. Kimga kerak bo'lsa aloqa chiqinglar. Alo. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bular nechi puldan ekan oqlari? 300 ming oqlari. Bularchi? Bular 150. 150 300. Bedona nechi pul ekan? Bedona 70dan. 70 mingdan bedona. Итальянский moda. همین 2 کیلو گوشت تازه همین یک جو گفته مانه میشه برای سر. Bormisiz? Urinmaysiz? Ha. Nima olaman? Mana shu olaman shuni, ha. Telefon ko'taring, katta. Birov olgandan keyin unday dedim, bunday dedim. Narxi 800 pulidan yaqinlashadi. Va digar indigachi yo'q. Bir sel farqi. Bitta erkak sotib. Do'stlar, shu bilan video obzorchamiz o'z nihoyasiga yetdi. Kanalga obuna bo'linglar, nima fikrlaringiz bo'lsa kommentariyaga yozib qo'yinglar. Like, podpiska bo'lish eslaringizdan chiqmasin. Instagramga ham kanal ochganman. Samarqand Qush Bozor degan kanal. Instagramda ham obuna bo'lib qo'yinglar. Kimga reklama kerak bo'lsa, Instagramda qo'yaman besplotni. Kanalga obuna bo'lish eslaringizdan chiqmasin.